Minecraft, lekin men uni top 3 ta klon versiyalarini sinab ko'raman. Video boshlanishidan oldin videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Sizlar bilan Darkmint MC. Bizda birinchi o'yin Realmcraft versiyasi 6.5.6. Oxirgi yangilanishi 2025-yil 16-oktyabrda bo'lgan ekan. Yuklanmalari 100 milliondan ortiq. Hajmi 122 megabayt. Muallif Google Commerce Ltd. Chiqarilgan sanasi esa 2016-yil 28-aprel ekan. Mana o'yinga ham kirib oldim. Bu yerda multiplayer va single player degan bo'lim bor ekan va survival creative. O'yinni o'zim mir ochib, meni mirni ichiga kirgizib yubordi. Mana world paydo qildim, adashmasam. Hozircha yaxshi. Bu yerda esa qo'y. Yo, qo'y. Nima bu? Tovuqni qaranglar. Xo'roz bo'lib yotibdi. Eng qizig'i, qo'lga e'tibor beringlar. Qo'l nima bunaqa? Qo'yni xuddi qanaqadir multfilmlardan olganga o'xshaydi. Mana u yerda boshqa hayvonlar ham bor ekan. Sigir. Balki bu moldir. Men qayerdan bilaman? Bu yerda qarg'a ham bor ekan. Mayli, inventar bilan tanishib chiqamiz. Yo, inventarni chotkiligini qaranglar. Qanday zo'r. Ender Pearl'ni ko'rishingiz mumkin. Xullas, bu o'yinni butunlay to'rtburchak deb bo'lmaydi. Bu adashmasam redstone menimcha. Bu redstone, boshqa narsalar, masalan ovqatlar. Bu nima bu? Bu ovozlar Minecraftdan umuman farq qilmaydi. Keyingi o'yin esa Multicraft versiya 2.0.17. Oxirgi yangilanish 2026-yil 24-mart. Bu o'yin 50 million martadan ko'p yuklab olingan. Muallifi Google Commerce Ltd. Chiqarilgan sana 2019-yil 31-iyul ekan. Mana o'yin ichiga ham kirib oldim. Va bu yerda qanaqadir menyu chiqdi. Va men hech qayerni tekshirmasdan sразу playni bosib yuboraman. One eternity later. Yo, va nihoyat boshlandi. Va dishga ham hayronman. Mana menda inventar bor ekan. Yo. Nima bo'lsa ham hammasi o'yinda ichida ekan. Yaxshi betlarni ko'rmaymiz. O'yinni sinab ko'raman. Olmani qaranglar turishini. Mangami? Olmani zo'r yerkanmi?
Yo, hozircha bu o'yin menga yoqyapti. Va bu yerda atirgul. Bu yerda yashil olma ham bor ekan. Buni ham ovozi ajoyib. Agar ko'rgan bo'lsangiz, chekkada karta ham turibdi. Uron olsa va shu g'alati ovoz chiqargan, to'g'risini aytsam. Suv tagi va shu chiroyli. Mana bunaqa marjon qoyalar bor. Uron olganda o'ta dahshat ovoz chiqargan. Menga to'g'risini aytsam bu o'yin yoqdi. Bu o'yinda kreativ bo'ladimi yo'qmi bilmadim. Xullas umuman tushunmadim. Короче, yaxshi o'yin. Ishoninglar menga. Ayniqsa uron olib ko'rsalaring bilasizlar. Mana A degan tugma nima qilishini umuman tushunmadim. Tezlik ekan. Bosib tursalaring tezlashar ekan. Hozir men shunda suvda ustida suzishda addushi mendan o'rganinglar. Yoyib tashlayman suzishda. Короче, bilmadim, o'ynab ko'rishga arziydi. Bizda oxirgi o'yin Crafting World Blockcraft 3 da ekan. Versiya 1.2, oxirgi yangilanish 2026-yil 18-fevral. Yuklanmalar soni 1 million martadan oshiq, hajmi esa 108 megabit. Bu o'yinning ham muallifi Google Commerce Ltd ekan. Oxirgi o'yinimiz Crafting Building Block 3D. Qani hozir ko'ramiz nima karomat ko'rsatarkan bu o'yin. Bu yerda esa skin tanlash kerak ekan. Men qaysi skin tanlashni bilmadim. Qolgan narsalar yopiq ekan. Yaxshi, nima qilishni o'rgatdi. Agar o'rgatmaganida bilmadim bu o'yinni qanday o'ynardim. Lekin nima derdi? Mana bu narsalar turadigan joyi faqat bitta ekan. Haqiqiy Minecraftda 9 ta bo'ladi. Bu yerda esa o'tirib turish tugmalari. Ya'ni sakrash. Короче, obunachilar qolgan joyini yozmabman. Bu o'yin haqida fikrimni aytsam, juda ham reklama ko'p berar ekan va qanaqadir teksturalari g'alatiroq. Bilmadim, tortishga arziydimi yo'qmi, lekin men o'ynamagan bo'lardim. Короче, video tugadi. Kanalga obuna bo'lib, videoga like bosishni esdan chiqarmang.